Yana mana bunaqa narsa borda, o'g'il bolalarda kamroq, lekin O'zbekistondagi qiz bolalarda juda kamqonlik ko'p. Ularda har oylik sikl bor. Tushunyapsizmi? Shuning uchun har oy 4 kun, 5 kun gemoglobin pasayib turaveradi ularda. Agar o'sha narsani oyda boshqa vaqtida to'ldirib olmasangiz, qiz bola o'smirlik davridan bu yog'iga o'sha soch to'kilib, holsiz bo'lib, darslarda hech narsani tushunmay, mana shunaqa bo'lib yuraveradi-da. O'sha narsani tushunish kerak. Balog'at yoshiga yetyapti qiz bola. Bunda oylik sikl bo'ladi va shu sababli gemoglobinni doim ko'tarib turishim kerak degan narsa avvalambor onada bo'lishi kerak. Chunki erkak kishi ish bilan band bilan boshqa narsa onada bo'lishi kerak bu narsa. Tushunish kerak. To'xta, mana shunday bo'lyapti, men o'ylab ko'ray degan narsa bo'lishi kerak. Gemoglobinni, qizim gemoglobini necha ekan, ko'tarib. Chunki bu narsa sekin asta borib organizmni holdan toydirib qo'yib, kaheksiya holati, pushsizlikkacha olib kelishi mumkin. Oila qurib, farzandli bo'layotgan vaqtida ham og'ir asoratlar olib keladi-da. Homilaning to'liq rivojlanishi uchun gemoglobini yaxshi bo'lishi kerak ayol kishining.